Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. En so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Diqqat, tezkor xabar tarqating. Xullas zo'r video mana alamlarim dod deb mana hozir opam yo'lga qilyapgan. Bularni men bilardim. Mana qizlarimiz alamlaridan mana solyapti opamni. Yo'lga masa. Mana bunaqasini ko'rganmisizlar yetingni? Mana sizlarga. Mana sport. Через nimaga deydi-ku. Uydagi qizlarimiz, kenaylarim alamini olyapti opamdan. Opamga yoqadi mana sportda endi. Yogani bir ozgina shukurgi bilan o'z joylari. Va qachondir keyin so'rab beraman. Buni qanaqa foydalari bor? Barchaga assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan kichkinagina savob ish qilamiz. Bu narsani an'anaga aylantirmoqchiman. 1 yil oldin qishda xuddi shu ishni qilgandim. Bugun yana shu ishni qaytaramiz. Shaharimizni obodonlashtiruvchi, tozaligiga qarovchi insonlarga bugun obed olib boraman. Men norin zakaz qildim bugun. Idishlarga tayyor qilib olib kelib berishdi, chunki oldingi safar o'zim taqsimlab qiynalgandim. Qovurilgan chuchvara va yupqa. Hozir norinni ustiga hammasini teramiz o'rtoqlar. Tak, ishni albatta nimadan boshlaymiz? Chuchvaradan. 2 donadan chuchvara solamiz. Mana chuchvaralarni solib oldik. Endi yupqadan ham solamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bu da salqin ichimliklarni zakaz qilganman. O'rik sharbati. Mana salqin ichimlik va bu bilasizlarmi, novatga qaynatilgan. Mana. Ulardan ham mana tayyorlab qo'yganmiz.